Pam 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 pam. Barcha barchaga salom bo'ladi. Mani ismim Hoshim va mani yangi video roligimga xush kelibsizlar bo'ldi, obunachilar. Bo'ldi, mani anchadan beri ko'rmadinglar bo'ldi. Sababi bo'ldi. Sababi deb bo'ldi, men anchadan beri juda ham ko'p ishlar qilib, только заниматься qilayotibman bo'ldi. Ya'ni bo'ldi, nimaga bo'ldi, bir haftadan beri video chiqarmabman bo'ldi. Mana o'zim hisoblab keldim. O'zim hisoblaganim mana o'zim hozir kompyuterimdan ko'rsatishim mumkin bo'ldi. Xo'p, mana shunday o'tiramiz. Mana kompyuterimdan ko'rishinglar mumkin. Mana bir hafta video qilmaganman. Bu juda ham yomon degani bo'ldi. Bu yaxshi emas degani bolalar, nimaga video qilmagansan deydiganlar bo'lsa, bola, buni oxirigacha video rolikni ko'rib olsanglar, bilib olasizlar bolalar nima uchun. Mayli, aytaveray bola, cho'zib nima qilaman? Astroq gapir, Hoshim. A, nima deysan, nima, man astroq gapiray? Ha, albatta, astroq gapir. Biza ham qo'rqityapsan odamni boru. Nima, qanday qo'rqitishim mumkin? Undan ko'ra boru san mana bu yerga bor, только заниматься qilyapmiz, yur ana u бомж chalar bilan. Nima, бомж lar bilan nima qilyapsan? A, san yur oldin, keyin gapir. Ha, bo'ldi, obunachilar, e'tibor bermaysizlar bola, man hozir jigarlarim bilan bir o'tirishcha bordi, shu uchun kelayotgandim bola, o'zim narsalar bilan kelib. Ey, jigarlar, только заниматься qilamiz. Oho, ey, состав cha boru, ey, nima gap, ey, qishloqi, ey, qishloqi, nima gap, yaxshimisan? Ha, yaxshi. Ha, ha, nima, isming kim edi sani? Hoshimmi, kim? Shahodatmi? Ha, Shahestmi? Voy, adashibsan, adashibsan, ismim Shahesta emas, mani ismim Hoshim bo'ladi. Bitta youtuber borda, ovozlari juda ham o'xshaydi. To'g'ri, obunachilarim ham aytadi. E, uni buni qo'yinglar bola, man sizlarga только заниматься, mana buni olib kelganman bola, olishinglar mumkin. Olaymi, uka? Ol, ol, ich, ich, man maza qilib ichinglar bola, mana o'zinglar aytganinglardek, mana shu narsalarni olib kelganman bola va mana yana bir ikkita только заниматься qilishimiz uchun mana bunaqa narsalar olib kelganman bola, e'tibor bermaysizlar. Xo'p, yana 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 mana bunaqa narsalar olib kelganman bola, mana bu piyoz, kim yemoqchi bo'lsa, mana bu bilan ichib piyoz ketadi-yu. Xo'p, mana bu yerda chipslar bor bola. Xo'p, undan ko'ra bola, to'xtanglar, mana bularni menga bersanglar, agarda ichmasanglar, mana bu только заниматься chalaringizni o'zim mana bu yerga qo'yib qo'yaman, o'zinglar ichaverasizlar. Bola, obunachilar, agar bu narsani lekin ichishinglarni umuman maslahat bermayman bola. Bu juda ham yomon va eng yomon narsa mana shu bo'ladi. Okey, mayli, mayli. Issiqda nimaga gulxan yoqib qo'ygansanlar? Ey, kallalaringga bir ishlamaydi kallalaring. Mayli, mayli, nima bo'lganda ham piyoz yeysalaring, piyoz. Xo'p, cupcake bu, sandwich bu, sandwich o'zim yeyman. Xo'p, mana bu piroglar bor. Okey. Sariyog' bor, pitsa bilan sandwichni o'zim yeyman. Va mana bu donat bor bola, donatni ham o'zim yeyman. Va bola, obunachilar, mana ko'rishinglar mumkin, maza qilib dam olib o'tiribmiz. A. Nyam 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 nyam. Voy, maza, maza, maza. Yana bitta yevormasak bo'lmaydi. Nyam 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 nyam. Oppa, нормально, oppa, oxirgi pitsani yevorsak чётко. Biz ham yeylik, sani o'zing yeyapsan, Hoshim. Mana bu yerga qo'yib qo'yganman, ye. Ya, menga pitsani ber, iltimos. Voy, ma, yesang ye, jon, eh, uchirib yuboribman, ma. Ma, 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 yesang ye, bor, yevording boru. O'zinglardan so'rasa, yaxshimisizlar bolalar? Nimaga pastga o'tirib tushmay, tushib, nima desam bo'ladi, o'tirmayapsan? E, past sal bir harakat bo'layotibdi-da, bu tozalab turish kerak-da, bolalar. Unaqa qilmada endi, bir birga tozalaymiz, bo'ladimi? Yo, yo, birga, eh, ey, nima bu? Nima bu bumaga tol, ey, bag'da bo'lmaganlar bo'layotibdi. Ey, sizlar nimaga bunaqa qilib tashladinglar? Tozalab tashlanglar undan ko'ra. Qishloq, qishloqi. Aytgancha, sanga bitta gapim bor-da, короче, mer qayerga ketdi? Mer u uyida-yu, тупой. A, bo'ldi, bo'ldi, okey. Bola, qalampirdan ham yeyiladi, zo'r, zo'r qalampir. Men hozir kelib sizlarga ko'rsataman qanday yeyishni. Xo'p, bola, obunachilar, mana ko'rishinglar mumkin. Bola, e'tibor bermaysizlar bularning muomalasiga. Bola, salgina muomalasi yomonroq bularning, sababi bola, bilasizlar, bular hech kimi yo'q, короче, бомж lar, короче. Mer, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom deganda ochiladi gul. Mer, qayerdasiz? E, tushunmadim, mer qayerga ketdi? Hoshim, shu desa, mer ketib qoldi. Qayerga ketishi mumkin? Bugun bilmaysanmi? Bugun juda ham ko'p mashinalar kelmoqda. Nima mashinalar? Qanaqa mashinalar? Nimalar haqida gapiryapsan? San 2 soatdan keyin shunday kelgin, ko'rasan mashinalar qanday to'lib ketishini. Bugun mer barcha mashinalarni, nima desa bo'ladi, pullariga arzonroq mashinalar sotib oldi, tushunyapsanmi? Oppoq mashinalar keladi. Rangini ham aytib qo'yay. Voy, rostdanmi? Bo'lmasa, okey. Bo'ldi, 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 oppa. Bola, obunachilar, buni qaranglar, ey, oppoq mashinalar kelar ekan. Agarda mana bu qishloqni to'ldirib yuborsa, ya вообще men hayron qolardim, вообще respekt yuborardim boru. Mayli, mayli, xo'p, bundan oldin qishloqlar, короче, mana ko'rishinglar mumkin. Men o'zim man sizlarga ko'rsaman, именно man senga ko'rsataman, nima desam bo'ladi? Sani isming nima edi? Ishmatmidi? Yo, mani ismim Eshmat emas, nima, kimni aytyapsan, a? Mani ismim Jomurат, tushunyapsanmi? Ha, mayli, mayli, isming kim bo'lsa ham mayli, mana. Man sizlarga hozir qalampir qanday yeyish ko'rsataman, mana. Voy, voy, og'zim вообще borib kuyapti. Ah, bola, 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 voy, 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 nima qalampirni yeb ko'rsatdim bunga, judayam boru. Voy, mana bu quyosh ham kuydirib yuboryapti. Vah, bola. Va, tashib tashlaylik, bola, ichmaylar bunaqa suvda. Voy. Voy, mayli, mayli, nima bo'lganda ham, bola, nima ham derdim. O'tlar ham o'sib ketibdi. Mana bu o'tlarni olib tashlash kerak. O'tniga undan ko'ra san mana bu yerga bo'sh o'tirmasdan. Mayli, bo'lmasa mashinalar kelaversinchi, bir gap bo'lar, bo'lmasa men ungacha o'zimni ishlarimni qilib o'tiraman, bolalar. Mayli, mayli, mayli. Xo'sh, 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 bolalar. O'zimni ishlarimni qilib o'tiribman. Mer qachon kelarkan, merni ham kutib o'tiribman. Lekin mashinalar keladi deganda hech kim kelgani yo'q. Juda ham g'alati. Eh, mayli, mayli, mashinalar qachondir kelib qolar, bola. O'zim nima hozir pulimga bir muzqaymoq yeb, maza qilib dam olganim yaxshi, bola. Anovi, anovilarga ham berib yubordim shirinliklarimni. Undan ko'ra shirinliklarim mana shu yerda o'zim yeganim yaxshi edimi, bola. Ana endi mana shu kartoshkaga, kartoshka emas, olmalarim bor-ku, to'xtanglar. Olma yeganim yaxshi. Ha, yaxshi, yaxshi, bola. Mana olmaga kunim qoldi, mayli. Eh, Hoshim, Hoshim. Nima, kim gapiryapti, kim chaqiryapti, tushunmadim. Ey, ey, sen kimsan? Yo'qol. Eh, to'xta, to'xta, Hoshim, mendan qo'rqma. Men seni mer chaqiryapti, mer keldi. Tushunmadim, ey. Masha ayiq deb yozilgan kimsan o'zi? Eh, sen bor, tushunmadim men senga. Mer chaqiryapti deyapman. Ey, yo'q, men sendan qo'rqyapman. Eh, qo'rqma, bor, bor, bor. Eh, seni mer chaqiryapti, tezroq bormasang bo'lmaydi, mendan qo'rqma. Xo'p, mayli, mayli, mayli. Qo'rqmayman, mana chiqdim. Eh, mayli, mayli. Hozir yeb qo'yaman. Uy, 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 ket, ket oldimdan. Ha, qo'rqoq. Sen qo'rqoq. Qo'rqmasdan bor, chop, mer chaqiryapti. Ey, kallangni chiqar, yo'qol. Borsang bor, boshimni ortding. Mayli, mayli. Judayam, judayam g'alati ekan bor bu. Ayiq bola, ayiq gapirishni bilar ekan, bola. Mer chaqiryapti deb ketdimi? Mayli, merni oldiga boraylikchi. Balki mer uyiga borgandir. Judayam qo'rqib ketdim. Ey, qishloqi, qishloq, qishloqi, san ayiqni ko'rdingmi? Nimalar haqida gapiryapsan, Hoshim? Yo, hech nima bo'ldi. Unut. Mayli, bola. Mer, assalomu alaykum. O, mer, kelibsiz-u. Ha, kel. Tushunmadim, mer, ovozingiz nimaga bunaqa? Ha, alovi ayiqqa ovoz berayotgandim. Ayiqdan qo'rqib ketdingmi? Nima, siz ayiqni boy boshqarayotgandingizmi? Ha, albatta, shu shahardan robot olib kelgandim, qo'rqma. Oddiy u haqiqiy ayiq emas, haqiqiy ayiq bo'lganda davron yuborardi seni. Mayli, mayli, mer, hozir men nima qilishim kerak? Nima uchun meni chaqirdingiz? Bilasiz, ishim bor. Ana endi ishing yana ana endi bor, tushundingmi? Mana bu yerdagi hozir mana mani seyfimdagi va mana bu birinchi polkadagi mana bu belgilarni olasan, qo'yib chiqasan, tushundingmi? Mashinalar, juda ham ko'p mashinalar kelmoqda. Xo'p, mayli, mer, bo'ldimi? Shuginami bo'ldi? Oho, mana bola, mana bu yerda manimcha mana bunaqa anavlar bor ekan. Okey. Qayerga qo'yishni va qayerga qo'ymaslikni bilasan, a? A, mayli, o'zimga qo'yib bering, o'zim bilaman. O, mana bu yerda bor ekan, bola. Okey. Okey. Voy, voy, men pul oldim. Sorry, sorry. Mana bu pul bo'lsa ham olaveramiz. Hop, bu yerda yo'q ekan. Mayli, bo'lmasa mer, ketdim man. Oppa, нормально, bolani endi ishlashni boshlaymiz, bola. Xo'p, mana bu yerda qayerga qo'ymaslikni aytamiz, bola. Va birinchi o'rinda, bola, mana bu yerda katta qilib stopni belgisini qo'yib qo'yamiz, bola. Mashinalar bu yerga o'tib ketmasligi kerak. Okey. Xo'p, qayerga qo'ymaslik mumkin? Bu yerga qo'ymaslik kerak, sababi merni uyini oldi. Okey. Hop. Ana endi to'xtanglar, qo'ymas. Вообще tam taqiqlangan yerda qo'yib ko'rib chiqamiz, bola. Hop. Bu yer stop. Okey. Juda ham g'alati stop ekan. Mayli, mayli, mayli. Bu yer ham stop. Okey. Yaxshi, yaxshi, bola. Hop. Hop. O, mani uyimni oldiga ham qo'yishim mumkin emas, bola, sababi, sababida, bola. Hop, bu yerga qo'yishim mumkin, lekin mana bu yerga umuman qo'yishim mumkin emas, bola. Okey, stop. Bu yerda stop deb qo'yilgan. To'xtanglar, o'zi qo'yib bo'lmaslik manimcha mana bu edi choqi, bola. To'xtanglar, mana shuni ham olib, mana buni ham qo'yib qo'yay, mana, oppa, mana. Ikkita, uchta belgilar qilib tashlagan, bola, любой mashinasi, man umuman farqi yo'q, bola, bilasizlar. Lekin, bola, yo'l qoidasiga ham ozginagina sal bilmayman, yo'l qoidasini, bola, e'tibor bermaysizlar. Okey. Hop. Mana bu yo'l o'rtasiga qo'yish mumkin emas. Yo'l o'rtasiga stop va mana bu yerda ham stop, bu yerga ham stop. Eh, stoplar qilib tashlagan, bola, e'tibor bermaysizlar, bola. Man nima desam bo'ladi? Yo'l quruvchisiga o'xshayapmanmi, bola? O'xshamayapsan, Hoshim, deydiganlar bo'lsa, albatta men o'xshamayman, chunki o'xshamasligim bilinib turibdi, bola. Mana shunday, mana shunday va mana shunday. Kallasi bor odam bu yerga qo'ymasa kerak endi. Oppa, ana endi qayerga qo'yishni ko'rsatamiz, bola. Xo'p. Oho, bu yerda juda ham ko'p belgilar bo'lib ketdi. Yo, oh my God, bola, okey. Xo'p, qayerga qo'ysa bo'ladi? Mana bu yerga qo'ysa bo'ladi. Okey. Xo'p, mana bu yerga qo'ysa bo'ladi. Okey. Mana bu yerga qo'shnim uyini oldiga. Тем более qo'shnim uyini oldiga qo'yishim mumkin. Qo'yish, mana bu yerga ham qo'yish mumkin. Okey. Xo'p, yaxshi. O, mana bu yerga ham qo'yish mumkin menimcha. Mana shuni qo'yadi. Mer bilan kimdir gaplashmoqchi bo'lsa. O, bu yerda ham. O, mana bu yerda мусор bordi. Мусор tozalashibdi. Bu juda ham zo'r degan. O, mana shuni qilamiz. Oppa, нормально. Mana bu yerda ham hop deb qo'yamiz. Oppa. Ana, нормально bo'lib barchasini qo'yib chiqdim. Ana endi bola mashinalarni kelishini kutamiz. Mer o'zi bilib bo'lgandir, ishimni qilib bo'lganimni, mayli. Voh, ish qilib yana ayiq kelmasa bo'ldi oldimga boru. Yo, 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 yo. Bola obunachilar, buni qaranglar. Вообще ko'payib ketdi, mashinalarning ko'pligini qaranglar, juda ham ko'p oppoq mashinalar keldi, bolalar. Bizni uyimiz, bizni qishloq вообще to'lib ketdi mana bu mashinaga. Yaxshi. Mana bu yerga qo'y degandim, hech qaysi qo'ymabdi boru. Lekin mana bu yerlarga qo'yib tashlashibdi boru. Yo, wo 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 wo, voy, mana bu yerga qo'yma degandim, mana bu yerga qo'yma degandim, qo'yibdi qaysidir befarosat bo'lsa ham. Mayli, mayli bolalar, lekin. Oho, bola, mashinalarning ko'pligini boru, man вообще hayronman bunday mashina. Voy, voy, mana bu urilibdi mana mashina, tez tez olib qo'yinglar buni. Vun vun vun, oppa, нормально, oppa, op, yopib qo'yamiz eshikni, oppa. Okey, to'xtanglar, to'xtanglar, zavoddan o'chirib qo'yamiz, oppa, chik chik. Oppa, chik un, chik un, chik chik chik, oppa, bo'ldi, o'chirdi, yana нормально, нормально. Oho, mana bu eshiklar ochiq qolib ketibdi, bularni yopib qo'yamiz. Oy, mani polizimga tegmadimi? Нормально, нормально. Oho, bolam, qaranglar. E? Ya, ya, mana bu mani uyim ustiga qanday chiqardi buni? Qanday? Ey, tushunmadim, bolalar. Bola, bu odam, anavi kim? Anavi kim? Anavi. Ye, ya, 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 bola, man вообще tushunmadim, bor, вообще, вообще g'alati bo'lib ketibdi-yu bu. Tushunmadim, mana bu qishlog'im, qaranglar, bolalar. Yo, bola, mana bu qanday qilib chiqib qoldi bu? Bilmadim. Opa, op, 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 mana bu, mana bu, mana bola qanday qilib mindim, bilmadim. Nima ham derdim, mayli bola, bugun sizlar bilan yana qo'shim bo'ldim. Mana bola, ko'rishinglar mumkin. Sizlarga yoqdimi videorolik, tez kommentariyaga yozib qoldiringlar. Mayli, xayr.